kun kurashayotgan jamoalardan deyishimiz mumkin. Ayni paytda peshqadamlar nasab ham kun. Ko'ramiz, qiziqarli o'yin Murod Nagimov. 4-chi hakam Zokirjon, albatta qo'llab-quvvatlashiga bugun harakat qiladi. Endi Timur Kapadze bilan ham birga ishladi. Shuning uchun ko'ramiz, Denis Karastichenko. Saudiya muxlislari shu yerda, fan klub shu yerda. Pik jamoasi oq rangli libosda harakat qilyapti. Darvozada 99-chi raqamda Edem Neymanov. Ularning hujumi birinchi shuni ko'rib olamiz. Chap qanotdan jarima maydonchasiga kirdi. Olimpik futbolchisi va zarba berilmoqda, biroq darvozabon Sobirov. Hozir tibbiy yordam ko'rsatilmoqda Olimpik futbol. Mana pas va zarba, uq darvozabon Neymanov kattagina qiyinchilik bilan to'pni qaytardi. To'p sapchib keldi, ko'rdingiz, sakrab keldi Nodir. Denis Karastichenko. Xo'sh, yaxshi pas. O'z yaxshi aldi bu Abduxoliqov. Komilov o'ng qanotga pas. Bozorov kross jarima maydoni ichiga, to'pni o'ziga bo'ysundirdi. Olimpik futbolchisi o'tkir burchakda zarba, biroq to'p Sog'diyona futbolchisi, lekin hakam buni faul sifatida qayd etmadi. To'p yana Sog'diyonada. Pressing davom etyapti. Olimpik futbolchilaridan ancha yuqoriga himoya chizig'i, ya'ni Olimpikning himoya chizig'i juda ham yuqoriga ko'tarilib o'ynamoqda. Bu mana bunday xavf tug'dirishi mumkin. Birga bir vaziyat, yaxshi imkoniyat, Sug'diyonada zarba va darvozabon qutqarmoqda. Olimpik futbolchilarni himoya chizig'i yuqoriga ko'tarilgan paytda, keyin mana bunday bitta pas bilan ular hujumga o'tib ketmoqchi bo'lishyapti. Chunki biroq Olimpikning bosimi aksincha Olimpikning foydasiga ishladi. Va qarang, aniq mana bu yerda esa Abduxoliqovdan to'pini olib qo'yishdi. Sultonov o'ng qanot bo'sh. Aynan u yerga to'pni yetkazib berdi. Bu yerda hozir Qobilov raqibini aldashga kirishib ketdi va aldab o'tdi ham. Qobilov endi to'g'ri pas kerak. Va u voh, hali ham imkon bor. Yo'q, tushuntiryapti. Unda nima yana variant bo'lgani va u bu 100% Aleksey Noskaning xatosi. Raqibini aldayman deb o'z aldanib qoldi. Qodirov shu tariqa sariq olishga majbur qildi raqibini. Mana bu qo'pol xato, hozir qimmatga tushishi mumkin. Zarba va darvozabon kirlashib ketib qoldi burchak. Hoshimovda nisbatan vaziyat Sultonovniki bilan solishtirganda qiyinroq edi, murakkabroq edi. Baribir gol ursa bo'ladigan vaziyat edi. Hozir esa endi Olimpikning imkoniyat. Olimpik futbolchisi birga bir vaziyatda zarba, va to'p darvoza to'siniga tegib qaytayapti. Zori pas, yo'q, bu zarba edi. Gol urilganida burchakdan to'p o'yinga kiritildi. Bosh bilan zarba. Qarda qani? Yelkim-yelkim kurashda to'p olib qo'yilganga o'xshadi. Nima bo'ldi? Qo'l bilan zarba berdim yoki? Ofsayd tuziga keltirishdi. Bu shubhasiz boyaga o'xshab birga bir vaziyatlarga chiqib ketishga oson zamin yaratib beradi raqib jamoaga. Kartochkasi bo'ladi mana bu folni. Bozorov uzr so'rayapti, lekin hakam kartochka ko'rsatib bo'ldi unga. Rosti o'zi birinchi taymdagi Lupchi Doriyev tushganida Sog'diyonada yuzaga kelgan shuncha vaziyatdan hech bo'lmaganda bittasidan balki gol urgan bo'lardi. Ajoyib imkoniyatlarga ega bo'ldi. Bunday olib qaraganda ikkala jamoa vakillari ham ega bo'lishdi, lekin ularda biz gol ko'rmadik. Olimpik oh, yaxshi hozir hujum. Qodirov va uning uzatmasiga ulgurmadi. Balki ta'sir qilar Olimpikning o'yiniga. To'p maydonda qoldi. Vau! Qobilov
Qobilov markazga o'tdi. Salimov esa qanotda o'ynayapti, o'ng qanotda. Yovichdan ajoyib pas, biroq Doriyev ulguradimi? Darvozabon ulgurdi birinchi bo'lib. Yana Yovich. Pressing davom etyapti sug'di yonida. Juda ham zich Yovich zarba! Manov bu yerda ko'proq aybdor bo'lib qolyapti. Endi albatta himoyachilar ham to'sqinlik qila olishmadi. Umumiy himoya chizig'i vakillarida. Markazda. Qo'lim buzilmadi. Yo'q, qo'l yo'q. Chap qanotdan hujum Sug'diyonada imkoniyat. Sug'diyona futbolchilarining urinishi zarba, lekin kuchaytirayapti, tavakkal qilayapti. Boshqa variant ham yo'q. O, mana imkoniyat, bir-birlariga xalal berib qo'yishadi. A, penaltimi? Shu ham mumkin. Sariq kartochka. Eng so'nggi lahza va mana zarba, darvoza bor qaytardi. Ikkinchi zarba bo'ladimi? Yo'q, hali jolib zarba berishki. Biz lekin hali ham o'yinni kuzatishda davom etamiz. Bo'ldi. Oxiri